Sol, uka. Voy, молодец. Aha. Qo'ma, дух ni berma. Дух ni berma, buni uyqusini ber. Ha, молодец. Ye, ye. O'zi anini bosib. Yo, yo, to'xtagan yo'q, men bosmadim. Men qo'ng'iroq chalmadim. Sol. Oy, tur, uka. Ye. Yo, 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 o'zingni bos, o'zingni bos. Hali yutmading. O'yinga tushma, o'yinga tushma. Mana. Mana. Uyg'on. O, молодец, молодец. Yana bitta. Yana o'zi o'lay deb qoldi o'zi. O'zi bu tugadi o'zi. Oy, молодец. Ringdan chiqarib olma faqat. Men olib chiqishim kerak endi mega miyani. Давай. Давай. Давай, uka. Давай, uka. Qo'rqma, дух ni berma, borib turib yopib yuboraver buni senga emas ekan bu o'zi. Sol. O, молодец. U uranmayapti ham. U urish qanaqaligini bu miyasi analiz qilguncha bu o'lib ketadi hozir. Sol. Oy, молодцы. Oy, молодец. Ipga qisib qo'ydi miyasini. Qisib, kalla qisildi. Bo'ldimi? Bu Konor, qo'lingni ber. Konorimiz g'olib. O'zga sayyoralikni необычный tarzda tiqib qo'ydi. Tiqadigan joyga tiqib yubordi lekin Konor. Молодец, uka, молодец, uka. Uka, seni mukofoting mana shu seni mukofoting. Mehmon dedim men buni, ey, mehmon dedim. Ну, lekin yaxshi ish qilding. Qaytib kelmaydi bu mehmon endi. Mehmon qanaqi bormidi buni deyman. Tezda qochmasak, hozir bizni yana anavi qamoqxonaga olib borib tiqib yuborishadi-da, yur, ketdik, uka, bo'ldi. Yur.